Odamlarning ko'pi mana shu haqiqatdan bexabar. Salovat aytsa, hamma muammolar hal bo'lishidan bexabarligi uchun salovatga beparvo. Qaytarib aytaman. Payg'ambarimizga salovat aytishlik hamma muammolarni hal bo'lishligining sababi. İnsanlarda aqli yetmaydigan, insonlarda qo'lidan kelmaydigan masalalarni hal bo'lishi ham salovatga bog'liq. Ishonasizmi, birodar? Ishoning. Imom Bayhaqiy Shu'abul Iymonda Anas ibn Malikdan keltirilgan hadisda aytadi: kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kunda bitta hojatingiz ravo bo'lsa, o'zi qanaqa xursand bo'lib ketasiz? Ertaman chiqib kech yurasiz, bitta problemangizni hal qilib kelsangiz, bugungi kunim yaxshi bo'ldi. Bitta problemamni nima qilib oldim? Robbing 30 ta muammoini hal qilib beradi. Agar salovat aytsang 100 marta. Madina-i Munavvaradagi Masjidun Nabaviyda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytgan Ravza degan joy bor. U yerga borgan ziyoratchilar o'sha Ravzaga kirishga intiladilar. Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uyim bilan minbarim orasida jannat ravzalaridan bir ravza bor dedilar. Ravza jannat bog'laridan bir bog' deganni. Ulamolar hadisda kelgan ravza haqida turli fikrlarni aytganlar. Birinchi fikrga ko'ra, bu yerda qilingan ibodat kishini jannatga olib boradi. Ikkinchi fikrga ko'ra, bu o'z nomi bilan jannatga tegishli joy hisoblanib, oxiratda bu yana jannatga qaytariladi. Sizchi Madinaga, Masjidun Nabaviyga borganingizda ravzaga kirasizmi? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Raqqat aynaya shawqan wa li taybata zarafat ishqan فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام